Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli obunachilar. Bir necha oy oldin Redmi Note 12 Pro 4G versiyasini obzor qilgan edim, YouTube kanalimga qo'ygan edim. Aynan o'sha videoni kommentariyasiga juda ham ko'p SMS'lar yozilib kelyapti. Hozirgacha yozilyapti. O'sha paytdan yozilgan edi. Redmi Note 12 Pro'ni 5G versiyasi ham bor. O'shani ham obzor qilib ko'ring, o'yinni test qiling, kamerasini test qiling degan SMS'lar juda ham ko'p edi. Redmi Note 12 Pro do'konga kelganda mana vaqtim bo'lmadi. Vaqtim bo'lganda Redmi Note 12 Pro 5G versiyasi bo'lmadi. Xullas sotuvdi, kam bo'lib qoldi. Obzor qilishga imkoniyat bo'lmayotgan edi. Bugun azgina ishlagani kelib qoldi, qo'limga tushib qoldi shunaqasi, mana hozir turibdi. Hozir bu telefonni sizlar uchun men bitta obzor qilishga harakat qilaman. Obzorimiz qisqacha bo'ladi. Hamma narsasiga kirishib ketmayman. Eng asosiylari tashqi ko'rinish bilan qisqacha tanish bo'lamiz. Bu telefonga qanaqa protsessor qo'yilgan? Bu telefonda syomka qilamiz, kamerasini test qilamiz va har doimgidek bu telefonda oyun o'ynab necha FPS, qanaqa grafikada oyun o'ynaladi, shuni test qilib ko'ramiz. Xullas o'rtoqlar, bu telefonimiz yangi emas, boy aytganimdek bu telefon o'zi ochilgan versa, buni hozir ochamiz. Birinchi navbatda bu telefonni komplektidan nimalar chiqib keladi, shunisiga ham e'tibor qaratamiz. Hop, telefon shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Redmi Note 12 Pro 4G versiyasidan ko'ra sal boshqacharoq. Agar eslasangizlar, 4G versiyasida 5 ta kamera modul qo'yilgan bo'lsa, 4 tasi bu joyga qo'yilgan va asosiy 108 megapiksellik kamerasini tepaga joylashtirilgan edi. Bu telefonda 108 emas, bu telefonda 50 megapiksel kamera qo'yilgan. Hop, telefon shunaqa blue rangli, bu to'liq blue rang emas, glacier blue deyilar ekan bu o'rtoqlar, mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Yana bitta narsani eslatib qo'yishim kerak sizlarga, bu nimaga qora korobkada degan savol tug'ilishi mumkin. Balki bu versiyasini juda ham ko'p odamlar ko'p ehtimol bilan ko'rishmagandir, chunki bu versiya kamdan-kam O'zbekistonga sotuvga keladi. Bu India versiyasi, bu telefonda China versiyasi bor, global versiyasi bor va mana India versiyasi bor. Boshqa versiyalarda korobkasi rangi oq bo'ladi. Qanaqadir bu Indiyaga, bilmayman nimaga, India uchun chiroyli qilib ishlab, shunaqa qora korobkada ishlab chiqarilgan ekan. Bu 6 GB 128 xotiraligi. Xo'p, telefonni qo'yib turamiz. Bu telefonni komplektidan nimalar chiqadi? Chihol yo'q, chunki bu ishlatilgan telefon chihol uje egasida menimcha qolib ketgan, chiholni ichiga solmagan ekan. Azgina ishlatgan, bizaga sotib ketdilar. Xullas, USB Type-C USB chiqadi va juda ham bahaybat olinishi ham qiyin ekan. 67 wattli turbo zaryadka qilsa bo'ladigan adapter chiqarkan, mana ko'rishingiz mumkin, bu juda ham og'ir ekan. 67 watt yozib qo'yilgan. Xullas, komplektdan shunaqa narsa chiqadi. Boshqa o'zi Xiaomi'dan qizroq narsa chiqqan, o'zi qanaqadir mana o'zimcha joy komplektiga o'xshib ketdim. Xullas, adapter USB bor, chihol egasi o'zi qolib ketgan. Endi telefon bilan qisqacha tanishadigan bo'lsak, hop, bu 4G dan ancha farq qiladi ko'rinish jihatidan. Ko'rayotganingizdek, bu telefonda boy aytganimdek 3 ta kamera modul qo'yilgan, 5 ta emas. Orqa paneli plastikdan ishlangan, yon taraflari ham plastikdan ishlangan. Bu telefonga Dolby Atmos texnologiyasi qo'llangan, ya'ni stereo dinamik qo'yilgan, ovozi juda ham yaxshi chiqaradi. Ikkita SIM karta o'qiydi. Bu telefonning otpechatka palsi Bakoy knopkasiga joylashtirilgan, juda ham tez. Endi ekranga keladigan bo'lsak, bu telefonning ekrani 6.67 dyumli OLED display qo'yilgan. Agar eslagan bo'lsanglar, Redmi Note 12 Pro ning 4G versiyasiga AMOLED ekran qo'yilgan edi. Bu telefonga OLED display qo'yilgan. Yangilanish tezligi chastota abnormalini 120 Hz. Bu telefon aytmoqchi bo'lganim, telefon ekrani juda ham tez ishlaydi, plavni ishlaydi. Misol uchun nastroykadagi yozuvlar tepadan pastga tushayotganda qanaqadir xira bo'lib o'tmaydi, juda ham tiniqlik bilan o'tadi. Bu 120 Hz shu narsaga xizmat qiladi. Kelgan o'yinda ham kadrdan kadrga o'tishga bu narsa juda ham katta yordam beradi. Xullas o'rtoqlar, bu telefonni hozir birinchi biz kamerasini test qilamiz. Kamerani test qilib bo'lganimizdan keyin har doimgidek o'yin test qilib ko'ramiz. Birinchi navbatda o'rtoqlar, bu telefonni hozir biz syomka qilib ko'rishimiz kerak. Oldi kamerasi 16 megapiksel. Mana hozir oldi kameradan tekshirish boshladim. Yaxshi syomka qilyapti. Kadrdan kadrga o'tishi Full HD formatda syomka qilyapman. Menimcha Full HD formatda 60 FPS syomka qilyapti. Nastroykani shunaqa qo'yib qo'ygan edim. Xullas, oldi kamerasi yomon emas. Yaxshi oldi kamerasi ham 16 megapiksel. Full HD formatda 60 FPS bemalol video syomka qilsa bo'ladi. O'zingiz ko'rishingiz mumkin. Kadrdan kadrga o'tishlari juda ham yaxshi. Ba'zi smartfonlarning oldi kamerasi qanaqadir syomka vaqtida ham sal pikselda ko'rinadi yoki kachsada muammo bo'ladi, lekin men achkida bo'lib turibman, bu telefonni oldi kamerasida hali kachsada muammo ko'rmadim. Narxiga yarasha, telefon narxiga yarasha oldi kamerasini juda ham yaxshi ishlashgan. Asosiy kamerani boshladik, test qilishi asosiy kamera mana optikiy stabilizatsiya borligi shundoq bilinmoqda, chunki hozir misol uchun mana qimirlatib ko'raman, ko'rasizlarmi?
Full HD formatda 60 FPS'de video siyomke qoyma. Hop. Zoom'unu tekşiremize, yaklaştırıp koramıza, Karzinki yazı'unu tekşiremiz. Alt X'de yani şuna kadar yaklaştırıp korudu. Xullas, kamera yaxşı. Hop. Kamera oldu. Yani asosiy kameraga 3 kamera modul qo'yilgan. Asosiysi 50 megapiksel ve shirik ugolni formatda siyomke qilish uchun 8 megapikselli kamera qo'yilgan. Makro rejim uchun 2 megapikselli kamera qo'yilgan. Ko'rayotganingizdek, 4K formatda bemalol 30 fps video siyomke qilsa bo'ladi. Full HD formatda 60 fps video siyomke qilsa bo'ladi. Ko'rayotganingizdek, kattasolari juda ham yaxshi. Mashina nomerlarini ko'ramiz. Umuman olganda, mana shu osmonni ko'raylik. Xullas, menga kamerasi yoqdi. Kamera zo'r ekan, 50 megapikselga haqiqatan tortyapti. Ba'zi telefonlarni obzor qilganimizda kamerada 50 megapiksel yozilgan bilan 50 megapikselli ish qilib bera olmasdi, lekin men bu telefonda shunaqa ish ko'rayapman. Yaxshi kattasiga ega kamera qo'yilgan ekan. Xullas, kamerasi menga yoqdi. Xullas, o'rtoqlar, kamerani test qilib ko'rdik. Kamerasi sizga yoqdimi, yoqmadimi? O'zingizlarning fikrlaringizni izohlarda qoldiringlar. Men uchun bu narsa juda ham qiziq. Endi bu telefonning protsessoriga to'xtalamiz. Bu telefonga qo'yilgan protsessor MediaTek Dimensity 1080 protsessor qo'yilgan. Operativkasi 6, doimiy xotira 128. Bu telefonda endi MediaTek qo'yilgani bilan o'yinni qanaqa o'ynalar ekan degan savol tug'ilishi mumkin. O'rtoqlar, bu telefonni hozir o'yin o'ynab tekshirib ko'ramiz. Har doimgidek O'zbekiston xalqi o'yini PUBG o'ynab bu telefonni olib tekshiramiz. O'zingizlarning fikrlaringizni kutib qolaman. Bu telefonda PUBG o'ynalgandan keyin iloji bo'lsa Redmi Note 12 Pro ni 4G versiyasida ham PUBG test qilganman. Ikkalasini solishtirib ko'ring. Qaysi biri zo'r o'ynalganini kommentariyada yozib qoldiring. Xullas, o'rtoqlar, mana hozir PUBG ni test qilib ko'ramiz. Hop, kirib oldik o'yinga. Endi sekin pastga tushira olamiz. Birinchi navbatda qiladigan ishimiz biz FPS tekshirishimiz kerak. FPS tekshirish uchun biz hop, men tayyorlab qo'ygan edim. Hozir 1 daqiqa. Hop, mana frame rate, ya'ni kadrdan kadrga o'tish buni start bosamiz. Monitorga chiqarib beradi. Hop, mana monitorga chiqdi. Hop, doimiy hozirgi FPS, ya'ni necha ko'rsatyapti? 38-40 ko'rsatyapti. Sal teparoqqa qo'yib ishlamay qoldi sensor, chunki programma ishlayotganiga xalaqit beryapti. Xo'p, buni ko'rinadigan joyga qo'yamiz. Xo'p, FPS xo'p, ko'ra olmayapmiz. Sal tuzroq joyga qo'yiling. Bo'ldi. Bo'ldi, endi ko'rindi. Xo'p, 40 FPS ko'rsatyapti, mana ko'rishingiz mumkin. Mana bu joyda ko'rinmayapti. Mana 39 turibdi. Juda ham kichkina bo'lgan va yashil rangda bo'lgani uchun yaxshi ko'rinmayapti. Endi qaranglar. Nastroyka qilamiz. Nastroykada grafikani eslab qolinglar. Bu telefonda hozir o'ynalishi mana standart holatda mana shunaqa ekan. Hop, FPS ko'taramiz, qanaqa ko'taramiz degan savol tug'ilishi mumkin. Grafikka kiramiz. Hop, ko'rayotganingizdek, bu yerda plavniyda ultra turgan ekan, biz ekstremalni o'tamiz o'rtoqlar. Hop, ekstremalni okey, qo'llab-quvvatladi. FPS bittada ko'tarishini hozir o'zingiz ko'rasizlar, okey. Endi o'ynaymiz. Ko'rayotganingizdek 56, 60 FPS. Plavni juda ham zo'r o'ynalyapti. Kadrdan kadrga o'tishini qaranglar. O'rtoqlar, bitta narsani aytib qo'yishim kerak sizlarga. Redmi Note 12 Pro 4G versiyasida bunaqa FPS ochmagan edi. Ekstremalni ochmagan edi. O'chin visoki bor edi. 45 FPS gacha qo'llab-quvvatladi. Buni ko'rayotganingizda mana 60, 59, 58, ya'ni pasaymayapti. Bu standart 60 FPS deyiladi bu. Xo'p. Menimcha tushunmasligidan umiddaman. Gyroskop ham cho'tki ishlayapti, mana hech qanaqa muammo yo'q. Sal ovoz balandlik qo'yapti menga. Kadrga ham yaxshi tushmasligi mumkin. Xullas, mana FPS ko'rdik, 60 FPS qo'llab-quvvatladi. Ekstremalni grafika ochdi. O, gyroskopni shuni yoqishimiz kerak bo'ladi. Gyroskop qatta edi mana. Hop. A, yoqar ekan, bo'ldi, o'z yoqu. Mana. Gyroskop chustitilnisi menimcha juda ham past. O'tamiz, buni ko'tarishimiz kerak. Menimcha buni surib turib, mana buni ham surib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Menimcha. Ha, bo'ldi, ana endi, mana endi chotki bo'ldi. Gyroskopda ham juda ham ko'pchilik obunachilarimizga so'raydi, mana shu gyroskopni ham yoqib tekshiring deyishardi. Xullas, Redmi Note 12 Pro da ko'rayotganingizdek 60 FPS bemalol qo'llab-quvvatlayapti. Ekstremalni bor. Kadrdan kadrga o'tishlari o'zingiz bilayotgan bo'lsangiz kerak, endi buni o'chirsak ham bo'ladi. Mana o'chirdik. Endi o'zini ko'ringlar, mana jivoy o'zini ko'ring. Juda ham yaxshi. Plavni o'tyapti. Hech qanaqa muammosi yo'q. Ranglarni ham yaxshi ko'rsatib beryapti. Oxirgi yorug'likni men uchun oxirgisini qo'yibman. Ko'rayotganingizdek mana hech qanaqa muammosi o'ynayapti. Lekin telefon hali qizmadi. Telefon yaxshi o'ynalib turibdi mana. Gyroskopda ham yaxshi kadrdan kadrga o'tyapti. Hech qanaqa
muammolari yo'q. Xo'p, yana qani ekranimizni grafikka balans yo'q. Balansni qo'llab-quvvatlamadi, plavni qo'llab-quvvatlaydi, visokiydi. Yo'q, maksimum ko'chirilmagan, yo'q. Yo'q, faqatgina plavniyda ekstremalligi qo'yib turib, mana bu yerdan o'zingiz rangingizni, xohlagan rangingizni qo'yib, bemalol o'ynasangiz bo'lar ekan. Xo'p, shunaqa gaplar o'rtoqlar, mana sizlar so'radinglar, Note 12 Pro ni 5G'sini test qilinglar deb so'radinglar, qo'limdan kelgancha test qilib berdim. Bitta narsaga men uyerim bo'ldim. Bu versiyada, ya'ni 5G versiyasida o'yin uchun 4G versiyadan ancha kuchli ekan. MediaTek bo'lgani bilan ko'rayotganingizda Snapdragon Note 12 Pro Snapdragon ochmagan ishi bu ochib berdi. Xullas PUBG'da o'zini zo'r ko'rsatdi. Menimcha narxiga arziydi. Telefon narxlarini oxirida sizlarga aytib o'tib ketaman. Mana o'rtoqlar telefon bilan tanishib oldik. To'g'ri, bu telefonni to'liq obzor qilmadik. Qisqacha eng kerakli narsalar bilan tanishib chiqdik, chunki bu telefon o'sha eski telefon bo'lganligi uchun unaqa to'liq obzor qilmadik. Bu telefon talablarga binoan, juda ham ko'p obunachilar talablariga binoan qisqacha obzor qilib berildi. Endi bitta narsa sizlarga bitta savol beraman. Qaysi biri sizlarga yoqyapti? Redmi Note 12 Pro ni 4G'simi yoki 5G'simi? Misol uchun o'yin uchun bo'lsa, men 5G olgan bo'lardim, chunki 5G versiyasi o'yinda o'zini juda ham zo'r ko'rsatdi. 4G'da o'chin visokiy katsada ochgan edi, 45 FPS, a bunda esa 60 FPS ochdi. Telefon ekran tezligi, ekran ishlashlari, 120 Hz'ligi, telefon qulayligi, ko'rinishi, dizayni, komplektdan chiqadigan narsalar hamma taraflama bu telefon menga yoqdi. 4G versiyasidan ko'ra ko'proq bu telefon yoqdi. Endi o'rtoqlar, bu telefon narxiga keladigan bo'lsak, narx hozirgi kunda hamma joyda har xil ekan. Bir xil do'konlar 310 dollar sotyapti, bir xil do'konlar 330 dollar sotyapti, 350 sotayotganini ham ko'rdim. Lekin bu telefon, qo'limdagi telefon, bu ishlatilgan versiyasi. Ishlatilgan versiyalari hozirgi kunda 230-240 dollar sotilyapti. Shu qo'limdagi telefon ham menimcha 230 dollar vitriniga qo'yiladi. Shunaqa. O'rtoqlar, video yoqqan bo'lsa, bitta like, bitta chiroyli komment bilan bildirib qo'ysangiz, men juda ham xursand bo'laman. Yana bitta narsani eslatib qo'yishim kerak. Telefon narxlari bilan doim xabardor bo'lishni xohlaysiz, meni Instagram sahifamga obuna bo'lsangiz, har kuni ishlatilgan va yangi telefon narxlari bilan sizlarni xabardor qilib turaman. Faqat telefon narxlari emas, telefonga taalluqli yangiliklar, lifehacklar va kerakli ma'lumotlar yetkazib boriladi. O'rtoqlar, keyingi videolarimizda qaysi telefon haqida bo'lishini ham izohlarda yozib qoldiringlar. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.